Hammamizga ayonki, taraqqiyotning tamal toshi ham, mamlakatni qudratli, millatni buyuk qiladigan kuch ham bu ilm-fan, ta'lim va tarbiyadir. Ertangi kunimiz, vatanimizning yorug' istiqboli, birinchi navbatda ta'lim tizimi va farzandlarimizga berayotgan tarbiyamiz bilan chambarchas bog'liq. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev. So'nggi yillarda ta'limga, tarbiyaga va sog'liqni saqlash tizimiga juda ham katta e'tibor berilmoqda. Va shu borada bizning universitetimizda ham yoshlarga bo'lgan, ularning ta'limiga bo'lgan, ularning tarbiyasiga bo'lgan mehrimiz kun sayin va e'tiborimiz oshib bormoqda. Va ushbu o'zgarishlarning namoyoni sifatida universitetimizda hozirda talabalarga, yoshlarga 400 dan oshiq grant o'rinlari tashkil etilgani va ushbu 2025-26 o'quv yilida ushbu grant o'rinlariga ajratilgan fondimiz 4 milliarddan oshgani va hozirda universitetimizning ilmga chanqoq bo'lgan yetuk talabalaridan 50 nafardan ortig'i xorijiy mamlakatlarda o'z malakalarini oshirib kelayotgani va bu borada universitet qo'ldan kelgancha talabalarning stajirovkalarini qoplab berishi va hozirgacha kunduzda universitetimizdagi nafaqat talabalar, balkim pedagog xodimlarning o'zini ustida ishlashi va ularni malaka oshirishiga juda ham katta e'tibor qaratilmoqda. So'nggi 2025-2026 o'quv yilida pedagog xodimlarimizning 60 dan ziyodi xorijiy va respublikamiz doirasidagi malaka oshirish kurslarida ishtirok etgani va shu jumladan universitetimizning professor o'qituvchilari tomonidan ko'plab ilmiy ishlanmalar ham amalga oshirilmoqda va bu albatta universitetimizning, bizning jamoamizni demak katta yutuqlardan biri hisoblanadi. ЕМУ университету 5 лет, и в этом году мы выпускаем наших первых ласточек. И мы уверены в том, что они будут конкурентоспособными. Что для этого делается в ЕМУ университете? Во-первых, что нужно для того, чтобы быть конкурентоспособным? Первое – это получение фундаментальных знаний. Квалифицированные педагоги обучают на современном оборудовании, на 3D-моделях, цифровые программы последнего поколения. С другой стороны, это освоение практических навыков. Практические навыки отрабатываются, начиная с первого курса, где каждый студент может их отработать в симуляционном центре. В нашем симуляционном центре есть буквально все виды практических навыков, начиная от венипункции, катетеризации пупочной вены до оказания развернутой сердечно-легочной реанимации. Все сначала это отрабатывается на симуляторах, затем обучение проводится уже клинические дисциплины. Невозможно себе представить, как можно учить инфекцию, например, в аудитории. Нет, это осуществляется в инфекционной больнице. Акушерство обучается на базе акушерского комплекса. Хирургические болезни, естественно, это хирургические стационары. ЕМУ имеет более 100 аудиторий в ведущих клиниках нашей страны, начиная от обычной поликлиники и кончая специализированным центром 3-го уровня. То есть это очень большое подспорье для того, чтобы студент мог непосредственно у постели больного принимать участие в обсуждении конкретных клинических случаев, участвовать в принятии решений. А как тогда выработать клиническое мышление у студента? Вплоть до участия в лечебном процессе. Это очень ценно и очень важно для сегодняшнего выпускника, чтобы быть конкурентоспособным. Это знать основы доказательной медицины, что мы стараемся на каждом практическом занятии им осветить эти моменты. Tibbiyotga biz e'tibor berar ekanmiz, ta'limga e'tibor berar ekanmiz. Bizning universitetdagi 5 yil davomida yaratgan o'zimizning o'qitish modelimiz bor desak mubolag'a bo'lmaydi va ushbu modelning faoliyatida biz barcha talabalarimizni
respublikamiz doirasidagi barcha tibbiyot muassasalarida, tibbiyot maskanlarida, tibbiyot markazlarida o'quv bazalarini tashkil qilgan holatda ta'lim faoliyatini olib boramiz. Chunki hozirgi kecha kunduzda tibbiyot sohasida biz kadr tayyorlar ekanmiz. Talabalarimiz nafaqat nazariy tomondan, balkim amaliy tomondan o'z bilimlarini mustahkamlashlari lozim. Va shularni hammasini sarhisob qilgan holatda biz barcha sohaning, tor sohaning, bu oftalmologiya bo'ladimi, bu kardiologiya bo'ladimi, urologiya bo'ladimi, barcha sohalarning markazlarida va mutaxassislik bo'lgan shifoxonalarida biz o'zimizning qo'shimcha demak o'quv auditoriyalarini tashkil qilganmiz. Hozirda 2025-26 o'quv yili davomida bizning universitetdan tashqari bo'lgan ushbu klinik bazalardagi o'quv auditoriyalari soni 100 dan ortganini biz quvonarli holatda ayta olamiz va ushbu klinik bazalarda bizning talabalarimiz mukammal bilimlarni olib kelishmoqda. Va bu nafaqat talabalarimiz, balkim ushbu bazalarda bizning universitet professor o'qituvchilari ham o'zlarining klinik amaliyotlarini va ilmiy ishlarini olib bormoqdalar va men o'ylaymanki, yaqin kelajakda barcha sohalarda, tibbiyot sohalarida bizning professor o'qituvchilarimiz, bizning xodimlarimiz o'zlarining ilmiy ishlanmalari bilan yurtimizdagi davolash, tibbiy diagnostika sohalarida yangiliklarni qo'llagan holatda yurtimizdagi kasalliklarni bartaraf etish, kasalliklarni erta profilaktikalash va kasalliklarni davolashda demak xorijiy standartlarni qo'llagan holatda yangi o'zlarining usullarini yaratib kelishadi degan umiddaman. Va bu o'z o'rnida xalqimizga, yurtimizga yuqori malakali shifokorlar, xalqimizga, yurtimizga yuqori malakali mutaxassislar va yangi davolash usullarini demak joriy qilinishiga sababchi bo'ladi desam mubolag'a bo'lmaydi. Yevropa meditsina universiteti, YMU universiteti men nazarimda bugun eng ilg'or rivojlangan davlatlar bilan musobaqa o'ynaydigan darajada ekan. Bu har taraflama mukammal shifokorlarni tayyorlab beryapti. YMU mana shu ixtisoslashtirilgan markazlar bilan shartnoma tuzgan. Keyin talabalarni biza o'sha fiziatrik pulmonolog markazda laboratoriyaga olib chiqdi. Ular qiziqyapti, ishonasizmi? Menga 5 ta talaba kirdiki, mabodo domla, men shu yerni bitirgandan keyin sizlarga kelsak bo'ladimi? Fiziatriyaga men juda ham qiziqtirib Bu talabam bilan ustozi orasidagi munosabat, ustozi orasidagi ko'prikni baquvvatligini mevasi. Hozirda universitetimizda biz ta'limga e'tibor berar ekanmiz. Birinchi, ikkinchi, uchinchi, ya'ni preklinik va yoki klinikagacha bo'lgan fanlarda biz maksimal tarzda talabalarni o'sha bemorga yaqinlashtirilgan holatda, real holatga yaqinlashtirish maqsadida biz barcha sohalarda, barcha fanlarda simulyatsion dars berish usullarini joriy qilganmiz va bu eng kami bilan 50% holatlarda barcha teoretik darslarimiz o'sha praktikaga yaqinlashtirilgan holatda simulyatsion markazlarda olib boriladi. Va bu o'z o'rnida talabalarimizning, hozirgi zamonaviy yoshlarimizning tibbiyotga bo'lgan, ta'limga bo'lgan, kitob o'qishga bo'lgan va ilm izlanishga bo'lgan mehrlarini va qiziqishlarini kundan sayin oshib borishiga sabab bo'lmoqda. Va buni natijasi sifatida shuni ayta olamizki, hozirda talabalarimiz universitetimizda ko'plab yutuqlarga erishib kelmoqdalar. Va ushbu yutuqlarning asosiy sabab sifatida talabalarimizning ta'limga bo'lgan, tibbiyotga bo'lgan va kitob o'qishga bo'lgan mehrlarining asosiy uyg'otish maqsadlari va motivatsiyalarining biri sifatida universitetimizda joriy etilgan atoqli olimlarning stipendiyalari va shu jumladan universitetimizda joriy etilgan ta'sischilar granti deymizmi, shularni barchasi ushbu talabalarimizning tibbiyotga bo'lgan, ta'limga bo'lgan mehrlarini va motivatsiyalarini ortib borishiga sabab bo'lmoqda. Men o'ylaymanki, ushbu biz yaratgan ta'lim metodikasi, ta'lim modeli kelajakda barcha yoshlarga, barcha talabalarga
ta'lim olishlariga va mustaqil inson bo'lib yetishishlarida va mustaqil mukammal xorijiy talablarga mos mutaxassis bo'lib yetishib chiqishlarida asosiy sabablardan biri bo'lib hisoblanadi. Я студентка 5-го курса факультета лечебное дело в ЕМУ University. И на протяжении 5 лет я являюсь обладателем 100% гранта учредителей. Когда впервые, будучи первым курсом, я получила этот грант, я поняла, в ЕМУ University создаются возможности не только для образования, но и полнейшего развития студентов. Методика выдачи гранта каждый семестр для студентов с высоким рейтингом дает нам самую здоровую конкуренцию среди студентов, так как все, что от нас требуется, это хорошо учиться, развиваться в науке, а также с пользой проводить время в жизни активного университета. Чем больше я достигала хороших результатов, тем больше я хотела стремиться к лучшему, так как я была уверена, что все мои идеи и начинания, старания, они будут поощряться и поддерживаться со стороны ЕМУ University. На протяжении 5 лет учебы я находилась в списке топ-3 студентов, и все расходы за поездки за границей, стажировки в лучших больницах Европы и Азии покрывались со стороны университета. Итак, я побывала на практике в таких странах, как Литва, Азербайджан, Латвия, Россия. Побывала во всех городах Республики Узбекистан. Стала победителем более 20 международных олимпиад, а также участницей более 50 международных конференций и с гордостью представляла имя нашего университета. В этом учебном году я стала обладателем стипендии, именной стипендии Республики Узбекистан Ислама Каримова благодаря своим высоким показателям и научной деятельности. 5 лет назад, поступая в этот университет, я и подумать не могла, что смогу достичь таких результатов, но благодаря поддержке моих родителей и в основном ЕМУ University это стало возможным для меня. Nima meni qiziqtirdi? Bu yerda joriy qilingan grant. Grant deganda, ya'ni talabalarni rag'batlantirish, talabalarga bo'lgan motivatsiya meni juda ham qiziqtirdi va hurmatimni oshirdi. Sababi talaba agar masalan 5 olsa, o'shani reytingi, o'shani mavqei, o'shani qiziqishi ko'tariladi. Lekin qaysidir sabablar bilan talabaning bahosi tushib ketsa, uni talabalar orasidagi, boshqasi orasidagi uni mavqei tushib ketadi. O'shani meni juda qiziqtirdi. Yana bitta narsani qiziqtirganiki, ikki xil nazoratda bo'lar ekan. Birinchisi ma'muriyat tarafdan nazorat, ikkinchisi talabalar o'zi qo'l ko'tarib joriy qilgan ishchi guruh bor ekan. O'sha ishchi guruh ham o'sha talabani ilmini ham, bilmini ham, ma'naviyatini ham, axloqini ham hammasini baholashga men shunga havosim keldi. Yana bitta narsani havosim keldiki, o'zining butun hayotini tibbiyotga, ilmga, va ilmni hayotga tatbiq qilishga atoqli olimlarning stipendiyasini men buni juda hamma joyda ko'rmovdim. Endi bu nimaga olib keladi? Bu talabalar ham ilmiy yondoshadi va ilmiy olgan mutaxassislik jarroh bo'ladimi, ginekolog bo'ladimi, fiziatr bo'ladimi, o'sha olgan ustozlardan olgan ilmni hayotga tatbiq bo'ladi. Shunaqa ilg'or talabalar bor ekan, ilg'or talabalar bor, shu ikkitasi hozir Yevropa davlatlarini talabasi bo'libdi ular. Bu juda katta ko'rsatkichda ham. Demak, shuncha joydan olibki, yemudan chiqqan o'sha ikkita talabani biz o'qitib beramiz. O'qitib berib, yana o'zingni o jannat makon O'zbekistonni yuboramiz. O'zbekiston xalqiga xizmatini qilsin, duosini oladigan shu yemudan chiqqan talaba bo'lyapti. Demak, xulosa qilib aytadiganimiz, Yemu universitet kelajagi juda ham porloq. Ko'pchilik noto'g'ri tushuncha shakllangan. Xususiy universitetga tasodifan yoki majburlikdan kirishadi. Bu noto'g'ri tushuncha. Men universitet tanlov qilishimda 3 ta asosiy talabni oldinga qo'ydim. Birinchisi bu sifatli ta'lim. Ya'ni ta'lim sifati zamonaviy va ishonchli bo'lishi kerak. Ikkinchisi bu universitetni ichki va tashqi infratuzilmasi jahon standartlariga mos bo'lishi kerak. Uchinchisi bu eng muhimi grant o'rinlari mavjudligi. Yema universitetida ham davlat, ham ta'sischi grant borligi mana bu universitetga topshirish qat'iyatimni yanada oshirdi.
Bu universitetga kirganimda shuni tushunib yetdimki, YMUda ham dunyoning top universitetlari singari faqat nazariyot bilan cheklanmaydi, balki ijtimoiy faollikka ham alohida e'tibor qaratiladi. Bu esa meni yangi qirralarimni kashf qilish uchun ajoyib imkoniyat yaratdi. Universitetimizda ilmiy salohiyatga ham juda ham katta e'tibor qaratiladi. Buni misolida universitetimizda o'tkazilayotgan andrologiya va reproduktologiya dolzarb masalalari ilmiy amaliy konferensiyasi va yosh olimlar Leadership and Visionary ilmiy amaliy konferensiyasi va yaqinda meni Urganch shahriga universitetimiz nomidan Ma'mun universitetida bo'lib o'tadigan konferensiyaga jo'natishdi. U yerda eng yaxshi ishtirokchi nominatsiyasi g'olibi bo'lib YMU universitetiga keldim. Xulosa qilib aytganda, YMU universiteti menga shunchaki qog'ozda diplom beradigan joy emas. Bu menga kelajakda professional mutaxassis, yetuk shaxs bo'lib yetishim uchun ajoyib maskandir. Barchamizga ma'lum, hozirgi zamonaviy yoshlarimizga ta'lim berishda va ularni ilmga bo'lgan, ta'limga bo'lgan va kitob o'qishga bo'lgan mehrlarini oshirish uchun ulardagi universitetga bo'lgan, ta'lim dargohiga bo'lgan mehrlarini va sevgilarini desam ham mubolag'a bo'lmaydi, uyg'otish asosida yotadi va shuning uchun biz mana 5 yil davomida bizni birinchi o'zimizni katta universitetimizni demak barpo etdik va 2025-2026 o'quv yilidan ushbu yangi universitetimizga biz ko'chib o'tdik va barcha talabalarimiz hozirda juda ham mamnun va men o'ylaymanki, ushbu universitetda talabalarimiz uchun yaratilgan komfort sharoitlar ularni bilim olishlariga va ilmga bo'lgan, ta'limga bo'lgan mehrlarini yanada jadallashiga asosiy sababchilardan biri bo'ladi. Chunki talaba universitetga kelar ekan, ushbu universitet uning ikkinchi uyi sifatida bo'lishini va u yerda talaba o'zining juda ham komfort his qilishi bu asosiy talablardan biri hisoblanadi. Va ushbu barcha talablarni o'z ichida mujassam qilgan bir kampusni tashkil etishga harakat qildik va biz o'ylaymizki, oldimizda hali ko'plab maqsadlar turibdi, oldimizda ko'plab hali bu universitetimizni kengaytirish, yangi kampuslar ochish, sharoitlar yaratish bo'yicha oldimizda ko'plab talablar va maqsadlar turibdi. Men o'ylaymanki, barchasini asta-sekinlik bilan, bizni jamoamiz bilan, bizni hurmatli yoshlarimiz, talabalarimiz bilan birgalikda barchasiga erishamiz degan umiddaman. Va MU jamoasi bu bizning nafaqat pedagog xodimlarimiz, balkim butun yoshlar jamoasi kelajakda yurtimizga, O'zbekiston ahli uchun eng yetuk mutaxassislarni va eng dolzarb bo'lgan muammolarni hal etuvchi shifokorlar va mutaxassislarni yetishtirib chiqaruvchi bir dargoh sifatida, bir jamoat sifatida bel bog'laganmiz. Men YMU University davolash ishi fakulteti 3-kurs talabasiman. Asli o'zim Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahridanman. Hozirda Yosh ekologlar jamiyatining ham a'zosi bo'lib faoliyat yurib kelmoqdaman. YMUda o'qish davomida men universitet faqat akademik bilim berish bilan cheklanib qolmasdan, balki talabalar uchun keng rivojlanish imkoniyatlarini ham yaratishga imkon berganini ko'rdim. Jumladan men xalqaro ekologik forumlarda o'zimning Biocup Cups loyiham bilan ishtirok etdim. Aytib o'tadigan bo'lsam, Local Conference of Youth, Global Forum of Youth kabi konferensiyalarning ishtirokchisi va g'olibasiman. Shuningdek, tibbiyot yo'nalishida ham bir qancha xalqaro va respublika miqyosidagi fan olimpiadalar va ilmiy konferensiya ishtirokchisi va g'olibasi sifatida ham taqdirlandim. Menimcha, bunday natijalarga erishishda universitet muhitining katta rol o'ynaydi. Bundan tashqari men aytib o'tishim lozimki, universitetimizda bizda til bo'yicha bepul kurslar olib borilmoqda va bu bizlarga o'zimizning xalqaro darajadagi manbalarni o'qishimizga imkoniyat ochib bermoqda. Bundan tashqari, universitetimizda talabalarga xalqaro ilmiy amaliy ko'nikmalar uchun Parij, Turkiya, Ozarbayjon, Xitoy kabi mamlakatlarimizda stajirovka amaliyotlarini olib berdim. Menimcha, mana shunday imkoniyatlar talabalarni dunyoqarashini va bilimni kengaytirib beradi. Shu sababli YMU men uchun bilim maskani emas, balki tajribalar va xalqaro imkoniyatlar majmuasi hisoblandi. Yana shuni aytish joizki, universitetning rivojida va ta'lim sohasining rivojida asosiy xizmat qiluvchi vosita sifatida bu ilm yotadi. Va barcha pedagoglarimizga, barcha professor o'qituvchilarimizga biz hozirda ilm qilishlari uchun, o'zlarining ilmiy ishlanmalarini va ilmiy ishlarini amalga oshirishlari uchun ko'plab shart-sharoitlarni yaratishga oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz va hozirda universitetimizda 4 dan ziyod
ilmiy laboratoriyalarni tashkil qilganmiz. Ma'lumki ushbu laboratoriyalar nafaqat bizani talabalarimizning ilm olishlariga, qiziqishlarini ortishiga, balkim pedagog xodimlarimizning, professor o'qituvchilarimizning turli o'zlarining ilmiy ishlanmalarini amalga oshirishga o'zini xizmat qiladi deb o'ylayman. Bundan tashqari, ushbu universitetning ilmiy sohasini yanada jadallashtirish maqsadida biz ko'plab xorijiy davlatlardan, xorijiy demak tibbiyot muassasalaridan, xorijiy o'zimizning hamkorlarimiz tomonidan 2025-26 o'quv yili davomida 50 dan oshiq professor o'qituvchilarni turli mutaxassislik master klasslariga, turli malaka oshirish kurslariga jalb kelmoqdamiz. Bundan tashqari universitetimizda 25-26 o'quv yili davomida 6 ta xorijiy professorlarni, xorijiy mutaxassislarni jalb qilgan holatda demak turli xalqaro anjumanlar tashkil etilmoqda va bu uchun universitetda alohida shu faoliyatni amalga oshirishga bir maydoncha tashkil qilganmiz va ushbu sohada biz demak o'zimizning professor o'qituvchilarining, tibbiyot sohasidagi vakillarining va qolaversa yosh talabalarimizning ilmiy izlanishlarini yanada bir jadallashtirish va ularga bo'lgan mehrini oshirish maqsadida ushbu anjumanlarni tashkil qilib kelmoqdamiz. Va ushbu 26-kalendar yilining so'ngiga qadar universitetimizda yana 6 ta xalqaro doirasidagi ilmiy amaliy anjumanlarni tashkil etishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz va biz o'ylaymizki, ushbu muddatgacha universitetimiz doirasida biz ko'plab xorijiy mutaxassislarni, xorijiy soha egalarini chaqirgan holatda, taklif qilgan holatda professor o'qituvchilarga, yurtimizning tibbiyot sohasidagi mutaxassislariga va qolaversa universitetimizning yoshlariga ushbu sohalarni yanada keng o'rganishda, keng muhokama qilishda va o'zlarining kelajakdagi o'rinlarini topishda bu juda ham katta amaliy yordam beradi degan umiddamiz. У нас работают очень квалифицированные специалисты с большим багажем знаний, с большим опытом за спиной, практическим опытом. То есть как можно преподавать клиническую дисциплину, не будучи врачом. То есть это естественный процесс. В Ем-университете практические занятия проходят на клинических базах, и даже то время, которое мы проводим в аудитории, мы стараемся не просто отрабатывать тему, да, но мы стараемся эту тему отработать на клинических примерах, на ситуационных задачах. То есть, предположим, отрабатывается какая-то ситуация, и студент должен мыслить, то есть, что это может быть? Да, боль в животе или кашель. Это может быть признаком многочисленных заболеваний. И методом постепенного анализа каждый студент говорит свое мнение, и мы доходим до истины. Мы дифференцируем несколько заболеваний и учим студентов, как это делать правильно, как это делать пошагово, для того, чтобы в будущем, столкнувшись непосредственно в своем кабинете, непосредственно с пациентом лицом к лицу, он не растерялся. Он уже знал, как алгоритм постановки диагноза. И это очень ценно. Сделайте свой правильный выбор. yil so'ngiga qadar biz universitetning birinchi xalqaro doirasidagi barcha sohalarni o'z ichiga qamrab olgan tibbiyot gospitalini tashkil qilish oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz va hozirda qurilish ishlari jadal olib borilmoqda. Ma'lumki ushbu tibbiyot maskani universitetning birinchi gospitali faqat professor o'qituvchilariga, balkim bizani universitet yoshlariga ilmiy ishlanmalarni amalga oshirishiga juda ham katta keng imkoniyatlar yaratadi degan umiddaman. Va bizning universitet va universitet qoshidagi klinikalar va qolaversa ushbu tashkil qilayotgan gospitallarimiz yurtimiz aholisiga va bilim olishga chanqoq bo'lgan yoshlarga demak o'zini rivojlantiradigan va barcha dardlardan sohib bo'ladigan bir maskan sifatida yaralishiga biz bel bog'laganmiz va bu doirasida EMU jamoasi doim qo'ldan kelgan barcha harakatlarni amalga oshiradi. Ilm-fan davlatning rivojlanishidagi asosiy kuch hisoblanadi. Olimlari ko'p davlat esa hamma vaqt har sohada rivojlanadi, ravnaq topadi. Shu sababli ham go'zal diyorimizdagi ilm-fan taraqqiyotining jahon arenalarida tutgan o'rni yuksak bahoga egadir.
Shunday ekan, bugungi kunda qilinayotgan ezgu ishlar kelajakda albatta o'z natijasini ko'rsatadi. Ilm-fan yo'lida bayroqlarimiz hali yanada ko'klarda hilpiraydi.